Assalomu alaykum hurmatli uzr ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultayi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Aziz ko'ruvchilar, tuanda diqqatinglar bugungi xabarlar programmamizning tafsilotida bo'lsin. Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissarı Michelle Bachelet Hanım özünün bu yıl 5. ayda Xitayni ziyaret qiladiganligini va bu ziyoratda Sharq Turkistonga berish haqida Xitoy bilan kelishganligini e'lon qilgan edi. Halbuki uning bu ziyaratining haqiqiy unumli bir ziyorat bo'lish bo'lmasligi kuzatuvchilarning qattiq diqqatini qo'zg'amoqda. 28 fevral kuni Janvada boshlangan va 4 hafta davom qiladigan Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Kengashining 49 qitimliq yig'inida Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Komissarı Michelle Bacheletning Sharq Turkistonni cheklimsiz va to'solg'usiz ziyorat qilish masalasi yig'inning asosli kun tartiblarining biriga aylandi. 16 mart günü Birleşken Devletler Teşkilatı'nın Cenevada ötküzülgen Kişilik Hukuk Ali Kengashining 49 qitimliq yig'iniga to'r orqali qatnashgan Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa Apandim va Qurultay ayollar komitetining mudir Zumrata Yarkin xonim yig'inda qilgan so'zlarida bu yil 5 oyda Xitoyni ziyorat qilishga bormoqchi bo'lgan Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissarı Michelle Bachelet xonimni Xitoyda haqiqiy tekshirish ilib berishga chaqirdi. Dolqun Aysa Apandi so'zida Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchiligi va insoniyatga qarshi jinoyatlarining davomlashib, hatto kuchayib kelganligini, Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Kengashining buningga to'liq jiddiy qarshi kerakligini ta'kidlab mundaq dedi. 3 yildan beri xalqaro kishilik huquq organlari xalqaro jamiyatni Xitoyning Uyg'ur va Turkiya xalqlariga yurgizayotgan jinoyatlarga sagih bo'lishga chaqirib keldi. O'tgan 5 yilda bir kishilik huquq qo'g'dovchisi bo'lib sifatim bilan men zo'r xirisga duch keldim. Onamning lagerda o'lib ketganligini, dadamning sirli holda vafot bo'lganligini, tutqun qilingan akam bilan inimning qamoq jazosiga hukm qilinganligini angladim. 2017-yildan boshlab boshqa Uyg'ur muhojirlarga o'xshashla menmi urug' tuqqanlarim bilan aloqa qilolmadim. Aqalli kishilik huquqdan mahrum qoldim. Bularning hammasi paket. Xitoy bu jinoyatlardan hisob berishi kerak. Qurultay ayollar komitetining mudiri Zumrata Yarkin xonim bu yig'inda qilgan so'zida Dunyo Uyg'ur qurultayining garchi Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissarining 5 oydagi ziyaratining haqiqiy ziyorat, haqiqiy tekshirish bo'ladiganligiga gumon bilan qarasimi, lekin uning bu ziyoratga bormoqchi bo'lganligini qarshi oladiganligini hamda uningga kuchli diqqat qiladiganligini bildirib mundaq dedi. Menmi bir kishilik huquq qo'g'dovchisi bo'lib sifatim bilan urug' tuqqanlarimdan nihoyatda ansirayman. Menmi 2017-yildan buyon tuqqanlarim bilan aloqa qilolmadim. Bizning uydagilarning jinoyati nima? Biz buni Ali Komissarning bu qitim ziyoratga berishdan avval bizning dardimizni va talabimizni anglab yiqishini umid qilaman. Sharq Turkistonda mustaqil tekshirish, baholash ilib borganda bu ziyoratning natijasiga ishongili bo'ladi. Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissarı Michelle Bachelet xonimning 5 oyda Sharq Turkistonni ziyorat qiladiganligi to'g'risidagi xabar e'lon qilingandan keyin xalqaro kishilik huquq tashkilotlari orqa-orqadan bayonot e'lon qilib, Michelle Bacheletni Sharq Turkistonga qiladigan ziyoratida mas'uliyatchan bo'lishga, undaq bo'lmaydi ekan, davlat kontrolligidagi bu ziyoratning Xitoyning kishilik huquq tafsandichiligini oqartish, hatto uningga chopon yepib berish roli o'ynashi mumkinligini ogohlantirgan edi. Dunyo Uyg'ur qurultayi bu munosabat bilan yaqinda dunyoning har qaysi joylaridagi 200 ga yaqin fuqaroviy tashkilotlar bilan birlikda kollektiv bayonot e'lon qilib, Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Kengashining raisi Michelle Bachelet xonimdan mazkur kengashning Uyg'ur kishilik huquq vaziyati haqida tayyorlab chiqqan umumiy dokladini tezdan e'lon qilishni talab qilgan. Bayonotda qurultay raisi Dolqun Aysa Apandimning Michelle xonimning Xitoy ziyorati bakmi ushtumtut e'lon qilindi. Ammo masala ularning Sharq Turkistonda cheklimsiz ziyorat qilish imkoniga ega bo'lish yoki bo'lolmasligida degan so'zlarga o'rin berilgan edi. Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa Apandi boshchiligidagi qurultay hay'atining Uyg'ur sud kollegiyasining o'tgan yil 12-oyning 9-kuni e'lon qilgan hukmnomasini G'arb demokratik ellarining hukumat va parlamentlarga e'tirof qildirish va ijro qilinishini qo'lga keltirish maqsadida har qaysi ellarga boshlatgan ziyoratlari davom qilmoqda. Bu maqsadda yaqinda Irlandiya va Italiyani ziyorat qilgan Dolqun Aysa boshchiligidagi qurultay hay'ati 16 mart kuni Daniyaga yetib kelib, Daniya hukumat xodimlari, Tashqi ishlar ministrligi xodimlari, xalqaro kechirim tashkiloti mas'ullari bilan keng doirada uchrashuv olib bordi. Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa, qurultayning oliy maslahatchisi Dr. Rashad Abbos, qurultay ayollar komitetining mudiri Zumrata Yarkin, qurultayning Yevropa parlamentidagi xizmatlarga mas'ul alohida vakili va qurultay Bruksel ishxonasining direktori Koinstub, qurultayning Daniya vakili Abduxalil Apandilardan tashkil topgan qurultay hay'ati 16 mart kuni Daniya tashqi ishlar ministrligi mas'ullari bilan ko'rishib, ularga Angliyadagi Uyg'ur sud kollegiyasining qarorini va Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqida tayyorlangan dokladlarni taqdim qildi. Shu kuni yana qurultay hay'ati bilan Daniyadagi xalqaro kechirim tashkiloti birlikda Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik to'g'risida maxsus axborot e'lon qilish yig'ini chaqirdi. Bu munosabat bilan 16 mart kuni istansimizning telefon ziyoratini qabul qilgan Dolqun Aysa Apandim bu qitimqi Daniya ziyorati haqida ma'lumot berib mundaq dedi. Dünya Uyg'ur qurultayining 2022-yillik har qaysi davlatlarni, hukumatlarni, parlamentlarni ziyorat qilish programmamizning doirasi bo'yicha biz tunugün
3. ayının 15. günüsü Dünya Kurultayı'nınki bir grup heyeti Kopenhagen'e yetip gelgen. Bugün Dünya Kurultayı'nınki bu heyetinin 5 kişilik bir heyet. Yani ben, bizim baş meslekçimiz Doktor Rişad Abbas, programma müdürümüz Zümretay Erkin, Avrupa İttifakı'ndaki vakaletçimiz Künstop ve Dünya Kurultayı'nın Daniye'deki vekili Abdülhalil Efendi'den teşkil tapkan 5 kişilik bir heyet. Bugün bir yerde resmi faaliyetlerimizni başladık. Bugün Daniye Taşqi İşlah Ministerliğindekiler bilen nayet yaxşı bir söhbetimiz oldu. Ulağa Uyghur sotununki kararlarını takdim kıldık. Dünya Kurultayı'nın dokladlarını takdim kıldık ve şundakla Daniye hükümetinin Birleşken Devletler Teşkilatı'nın azası buluş bilen, Avrupa İttifakı'nın azası buluş bilen Uyghur erki kırgınçılığın toqtuş üçün quldan keldiğen tirişçallıqını körüsüşü ulağa kılalaydıgan işler hakkında biz məxsus özümüzün taleplerimizni eğizaki ve yazmış şekilde ular takdim kıldık. Ularning nurg'unlagan savollarga javob berdik ve yakınki vaziyatlar haqida, Sharq Turkistondagi vaziyat, dunyodagi vaziyatlar haqida nayt yaxshi bir söhbetimiz bo'ldi. Onundan keyin Daniya Xalqaro kechirim qilish tashkiloti maxsus bir programma o'rinlashtirdi, söhbet programmasi. Buningga Xalqaro kechirim qilish tashkilotining a'zolari, rahbarlari ve bir qism faoliyatchilarning ishtiroki bilan bir program ötdi. Bir yerde Uyghur erk kırgınçılık meselesi hakkında dokulat verdik. Dünya Uyghur Kurultayı'nın faaliyetleri hakkında dokulat verdik. Ve yakınki vaziyet hakkında, Uygurların vaziyeti hakkında her xil ularning sorgan suallarga cevap verdik. Nayeti kızgın bir münazir bilen bir yerdeki faaliyetlerimiz yaxşı ötdi. Onundan başka bugün bu yerde yana bir kısım Daniye'ninki televizyonu ve Gezit'nin muhbirleri ile tadqiqat merkezlerinin xadimleri ile ayrı söhbetlerimiz, düşünce biriş, ular bilen söhbet ve fikir münazirlerde buluş faaliyetlerini yapmadık. Hem de biz Daniye parlamentdeki her qaysi siyasi partiyalarninki milletvekilleri, rehberleri bilen söhbet yaparımız ve bir matbuat konferansı ötküzümüz Daniye parlamentida. Şundaq bugünkü birinci günlük faaliyetimiz nayet muvaffaqiyatli ötdi. 16 Mart günü Avrupa Parlamenti Kişilik Hukuk Komiteti tarafından Avrupa Parlamenti'de ötküzülgen zamanıvi kulluk ve mecburi emgeke karşı guvalıq beriş yığınıga Uygurlarga qartılgan erki qırğınçılıqını ve Uygur mecburi emgeke meselesini dünyaga aşkarlaşta halkılıq rol oynagan Kommunizm Qurbanları Xatiri Sarayı Fondu'nun tadqiqatçısı Adrian Zeniz Efendi maxsus guvalıq berişke teklif qılındı. 2022 yıllık Nobel Tinchlik mukofotiga nomzod qilib ko'rsatilgan Markaziy Washingtondagi Uyg'ur harakati tashkilotining qurg'uvchisi Roshan Abbos xonim va Amerika Uyg'ur tadqiqot markazining raisi Abdulhakim Idris apandilar bevosita qatnashgan yig'inda to'r orqali guvohlik bergan Adrian Zeniz apandi Uyg'ur majburiy emgaki meselesini hal qilish tadbirlarini qo'llanishining asoslarini o'ttirg'a qo'yib mundoq dedi. Birinchidan Sharq Turkistonda hukumat kontrolligidagi ikki xil majburiy emgak programmasi bor. Biri yig'ib olish lagerlaridagi majburiy emgak kuchlari, yana biri bo'lsa nomrodlikni tugutish nomida zavodlarga yo'tkalgan majburiy emgak kuchlari. Sharq Turkistonda oz deganda 2 million yerlik millat kishilari zavodlarga yo'tkab ishlatilmoqda. Ikkinchidan Xitoy hozir isbotlarni o'zgartirishga urinayotdi. Xalqaroda majburiy emgak masalasiga bo'lgan diqqat kuchaygan sari Xitoy o'zining davlat ichida tarqatadigan atalmish shirkatlarning nomrodligini tugatib ishga o'rinlashtirish haqidagi sonliq ma'lumotlarni e'lon qilmaydigan bo'ldi. Yangi tadqiqotlarimizga asoslanganda Xitoyning yangi 5 yillik plani, ya'ni 2021-2005 yillik planda shu majburiy emgakda ishlayotgan kishilarning qilayotgan ishini davomlashtiradiganligi va yoki hukumat tarafidan yangi vazifa beriladiganligi aytilgan. Burun shu ishlayotgan shirkatlar haqida uchurlarni to'rdan topqili bo'ladi. Hozir asosan mumkin emas. Uchinchidan markaziy hukumat Sharq Turkistondagi majburiy emgakka bevosita rahbarlik qiladi. Yaqinda oshkorlangan maxfiy hujjatda ko'rsatilishicha, 2014-yili Xitoy Kompartiyasining bosh sekretari Shi Jinpingni o'z ichiga olgan yuqori darajalik amaldorlari majburiy emgakni faqat iqtisodni yaxshilashning emas, balki asosiy siyosiy nishonga yetishni maqsad qilgan. Shi Jinping so'zda emgak silinmagan Uyg'urlar chatoq chiqardi deb ko'rsatgan. Yuqorida tilga olgan 3 nuqtaning nishoni bir, ya'ni sistemlik majburiy emgak. Shunga Sharq Turkistondagi majburiy emgak masalasini bir qism shaxsiy shirkatlarni javobgarlikka tortish bilan hal qilib bo'lmaydi. Yevropa parlamenti cho'qim Amerika yo'lga qo'ygan Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonuniga o'xshash rayon xarakterlik mahsulot import qilishni cheklash va o'sha rayonlardagi munosabatli amaldorlarga jazo tadbiri qo'llanishdek sistemlik siyosiy tadbirni qo'llanishi kerak. Yig'in oxirida savol-javob bo'limi ilib berildi. Bu bo'limda Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish tadbirlari haqida Adrian Zeniz apandidan nihoyatda muhim so'rovlar so'raldi.
Adranziniz әпәнді bu vaqtda özünün tavsiyələrini o'ttirg'a qo'yib mundaq dedi. Men Beytuanni o'z ichiga olgan majburiy emgakka munosabatlik o'rinlarga jazo tadbiri qo'llanishni tavsiya qilaman. Sharq Turkistondagi hukumat kontrolligidagi cho'ng shirkatlarga qarata jazo tadbiri qo'llanishmi nihoyatda unumli bo'ladi. Cho'ng shirkatlar asosan paxta, kiyim-kechak, silikon, pomidor qatorliq majburiy emgakka bog'langan sohalarga chetishliq. Yana bir tavsiyarim bo'lsa, mavjud jazo tadbirlariga yana majburiy emgak mavjudligi aniq bo'lgan Xinjiangni bevosita nishon qiladigan qo'shimcha moddalarni qo'yish kerak. Agar Sharq Turkistondan har qanday mahsulotni butunlay import qilishni cheklashni yo'lga qo'yolmagan taqdirda, Sharq Turkistondagi majburiy emgakka har qanday bir shaklda chetishlik bo'lib qelish ehtimolligi bo'lgan har qanday shirkatga nisbatan talabni yuqori qo'yish kerak. 15 mart günü Şarkı Janubiy Asiya Əlləri Tədqiqat Mərkəzi Nemişqə köplügən dövlətlər Xitayının Uyğur musulmonlarına sağan zulmüge sükut qılıdı degan temada xalqaro tor muhokama yig'ini o'tkazdi. Yig'inga qatnashgan mutaxassislar köplügən dövlətlərning Xitayının Uyğurlarga yurgizib kelayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatiga ta hozirgacha kuchlik inkas va qarshilik bildirmaganligining, hatto Xitoyni sükut ichida qo'llaganligining sababini tahlil qildi. Bu muhokama yig'inida oldi bilan Dünya Uyg'ur Qurultiyi ijroiya komitetining raisi Ömer Qanat Apandi Sharq Turkiston va Uyg'urlarni qisqacha tunishtirish bilan birlikda Sharq Turkistonning muhim strategiyalik joyi ekanligini, Xitoyning xalqaroga kengaymichilik qilishdagi muhim siyosiy, iqtisodiy va harbiy bazasiga aylanganligini, bu zaminning egisi bo'lgan Uyg'urlarning uzun yillardan beri Xitoyning siyosiy zulmi, iqtisodiy bulangchiligi va madaniyat yo'qotishiga uchrab kelganligini bayon qildi. O sözüde Şarkı Türkistan'da 2017 yıldan bu yan milyonlagan musulman xalqning turma va lagerlarga qamalganligi, 16 mingdan ko'p masjidning cheqilganligi, mingdan ko'p imom va 312 danglik ziyolining tutilganligi, odam atkazchiligi va halol organ savdosining ko'payganligi qatorliq jinoyatlarni tilga olib o'tdi. Ondan dunyodagi nurg'un musulmon davlatlarning bu zulmga davomli sukut qilib kelganligini bildirib mundaq dedi. 2021 yılı 23 dekabr günü Uyghur Sud Kollegiyasi Xitoyning jinoyatiga irqiy qirg'inchilik deb yakun chiqardi. Amerika hukumati va boshqa ba'zi davlatlarning parlamenti Xitoyning bu jinoyatini irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat deb aybladi. Ammo ko'plagan davlatlar, bo'libmi zo'r ko'p sondagi musulmon davlatlar Xitoyning bu irqiy qirg'inchilik siyosatiga sukut qilmoqda yoki uni qo'llamoqda. Xitoy qo'shni hukumatlarga iqtisodiy va diplomatik besim ishlatib, ularni sukutda turishga va Xitoyning bu siyosatini qo'llashga qistamoqda. Yig'inda Hindiston kuzatuvchilar tadqiqot fondining tadqiqotchisi Dr. Ayaz Vani musulmon davlatlarning Uyg'urlar duch kelgan irqiy qirg'inchilikqa sukut qilib qolmay, balki bu jinoyatga sherik bo'lganligini ochiq bildirib mundaq dedi. Misr hukumati 2200 Uyg'urni tutqun qilib Xitoyga qaytardi. O'rta Osiyo davlatlaridan 150 o'quvchi qaytarildi. Pokistonda 50 qitim qonunsiz tutqun qilish yuz berdi. Saudiya Arabistonda ham shundoq bo'ldi. Uyg'urlarning ikkinchi vatani bo'lgan Turkiya ham 250 dan ko'p Uyg'urni tutqun qilib, ba'zilarini Xitoyga qaytardi. Hozir ko'plagan musulmon davlatlar Xitoy bilan jinoyatchilarni o'tkazib berish kelishimi imzoladi. Bu deganlik tutqun qilinganlar asosan Xitoyga qaytariladi deganlikdir. Oyazvani apandi ko'plagan musulmon ellarning Xitoyning jinoyatiga ko'z yumishi va uningga sherik bo'lishining sabablari haqida to'xtaldi. Birinchidan Xitoy o'zining iqtisodiy kuchi va diplomatiya jihatdagi o'rnini fursatga aylantirish uchun bir balvoq bir yo'l strategiyasini yo'lga qo'yib, atrofidagi musulmon davlatlarni o'ziga beqindirib qo'ygan. Xitoy hukumati 2018-yilgacha Saudiya Arabiston, Eron, Misr, Algeriya, Pokiston, Turkiya qatorliq davlatlarga ilgari oxir bo'lib 100 milliard dollardan ortiq mablag' solgan va qarz bergan. Xitoy hukumati islom bankalarining pul muomala sistemasidan unumli foydalangan. Bu bankalarning o'sim nisbati oz yoki yo'q deyarlik bo'lib, Xitoy hukumati buni suiiste'mol qilib, 30 necha islom davlatining bankasini o'ziga beqindirib qo'ygan. Uyg'ur rayoni bo'lsa Xitoyning Janubiy Osiyo, O'rta Osiyo va Yevro Osiyoga kirish eg'iziga, eng muhim iqtisod va madaniyat tuguniga aylangan bo'lib, bu rayonning muqimligini qo'g'dash uchun Xitoy musulmon davlatlar bilan quyuq hamkorlash orqali bir yoqdan ulardan naf olsa, bir yoqdan Uyg'urlarga yurgizgan jinoyatini davomlashtirgan. Ikkinchidan Xitoy hukumati musulmon davlatlar bilan bo'lgan neft diplomatiyasini kuchaytgan. 2019-yil Xitoy hukumati Saudiya Arabiston, Oman, Arab Birlashma Xalifaligi, Qatar, Eron qatorliq davlatlardan taxminan 75 milliard dollarlik neft import qilgan. Üçüncüden Xitoy hukumati Xitoy islom jamiyati qatorliq organlarini ishga silib, xalqaro islom tashkilotlari bilan munosabat bog'lagan. Shundaqla har qaysi islom davlatlaridagi taratqulardan foydalanib, ommaviy tashviqotini kuchaytgan. To'rtinchidan muhim islom davlatlarining ko'pinchisi mustabidlik tuzumini yoqlaydigan bo'lib, Saudiya Arabiston, Arab Birlashma Xalifaligi, Eron, Misr, Turkiya qatorliq davlatlarda kishilik huquq, demokratiya va so'z erkinligi ig'ir cheklamaga uchragan. Shunga ular Xitoyning kishilik huquq jinoyatlariga parvo qilmaydi. Oyazvani apandi Xitoyning musulmon davlatlarini iqtisod va diplomatiya jihatdan o'z ta'sir doirasiga olganligini, Amerika va boshqa demokratik davlatlar musulmon davlatlarga qaratgan siyosatida islohot va yangilik ilib borsa, Xitoyning musulmonlar dunyosidagi ta'sirini ojizlatishga, Uyg'urlar masalasini muhim o'ringa qo'yishga foydasi bo'lganligi o'ttirg'a qo'ydi. Yig'in oxirida mutaxassislar anglovchilarning savollariga javob berdi. Ular so'zlarda Xitoyning millatlar siyosatining yolg'onligi, musulmonlar dunyosini aldayotganligi, Uyg'urlar uchrayotgan irqiy qirg'inchilikning Rohingya musulmonlari va boshqa joylardagi musulmonlar uchrayotgan zulmga o'xshash kuchli diqqatga sazovor bo'lishi va hal qilinishi kerakligini o'ttirg'a qo'ydi. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida Dunyo Uyg'ur Qurultiyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundiq. Keyin qitimliq programmamizga ko'rishaylik.
Görüşeceğim bu gaysılar. Hayır hoş.